Assalomu alaykum. Hilolni o'z YouTube kanal muxlislari, mana o'sha mashhur Iskandar akamizni Lorenzo Iskadron kasatka laqabi otlarini mana olib kelishyapti. O'sha mashhur Iskadron Lorenzo kasatka otlari bilan kelishyapti. Mana do'stlar, Iskandar akamizni otlari qantarilyapti hozir. Ertangi ko'pkariga omadini bersin. Mana birma ketin ketyapti. Otlarimiz qantarilyapti. Assalomu alaykum. Hilolning o'z YouTube kanalini muxlislari. Bugun mana xudo xolosa Toshkent shahar Tuzelga keldik. Iskandar akamizni otxonasiga. Sizlar hammalaringiz tanishsizlar. Iskandar akam otlarini o'tgan yili avgust oylarida otlarni chiqarganmiz. Sizlarga sotilay degan narxlarda deb. O'tgan safargi videomizda narxlar aytilmagandi. Bu safar otlarimiz narxlari bilan qo'yilyapti. Ikkita otlari bor ekan sotilay degan. Agar oluvchilar bo'ladigan bo'lsa ekranda ko'rinib turgan raqamlarga telefon qilib, bemalol telefon qilib so'rayverasizlar. Hozir ot egalarini akalarimizni o'zi narxnavosi bilan sizlar tanishtiradi. Ana bu otlar hozir mana. Ha, bu lider. Assalomu alaykum. Sizlar rizasizmi? Bu otlar haqida bitta ma'lumot bersangiz. Bu lider degan tulporimiz. Lider degan tulporimiz 7 yoshda. Ulog'i o'ziga yarasha, bo'yi 1.55 lar atrof. Bo'yi 1.55 lar atrof, ha? 1.55 lar atrof. Obunachilarimizga ham qiziqdi. Birinchi o'rinda narxini shu haqida ham bir aytib o'tkizsangiz, narxi, bo'yi nimalar bilan. Har qancha bo'lyapti? 4000 dollar. Ulog'i o'ziga yarasha. Ulog'ini ko'rib olib ola oladi. Shu ekran o'ziga yarasha baquvat katta yig'imlarga ham bemalol oladi. Ha, bitta choptirib ko'ringchi otni. Oldiga bir qo'yib bering. Obunachilarimizga ham juda qiziqdi. Mana otni ko'ryapsizlar. Ma'qul kelsa kelib, savdolashib, o'zlaringiz olib ketsalaringiz bo'ladi. Mana ko'ryapsizlar. Yoshi 7 yoshda. Iloj bo'lsa, videoni ko'rib turgan bo'lsalaringiz, gruppalarga tarqatasizlar. Ot qidirib berganlar bo'lsa, mana shu Iskandar akamizning otlarini sizlarga tavsiya etamiz. Ma'qul kelsa, ranglari ham mana toza, o'ziga yarashgan. Tulporimizdi. Mana shu otlari. Hozir yana bor otlari, uni ham ko'rsatamiz sizlarga. Yaxshi tulpor. Mashalloh. Telefon qilaverasizlar. Hilolning aka bu ikkinchi toyimiz aka sotiladigan. Aha. Birinchisi otida. Bu Polshadan kelgan aka. Hozir qilasiz. 2019-yil. Narx qancha bo'lyapti ekan? Bo'ylari qancha? Shular haqida bitta ma'lumotcha berib yuboring. 1.65 lar chiqadi. 1.65 bor, inshaalloh. Narxi kelsa 8000 dollar deyapmiz. Ozmoz kelishadigan joyi bor, ko'p emas. Inshaalloh. Yaqinda 1000 bo'ldi. Yaqinda 1000 bo'lgan. Endi ruhlarni chiqarib bemalol minib ot qilaman degan odam tarbiyasini darshab ketaveradi.
Alakam da bitti yürütelim. Yoğurtları. Yürüye aldım. Kaytarın. Mana dostlar, aytilayotgan toyin laqabi nima buni? Laqabos pasportini ko'rsataman bir yo'l. 2019-yil. Amir degan otimiz aka. Amir. Sizni so'rayapsiz boy. Mana parametrlari hamma yo'q yozilgan. Chap oyog'ida qashqasi bor. Qolgan joyida qashqasi yo'q. Qop-qora. Aprel oxiri, 27-chi aprelda tug'ilgan ekan. Tug'ilgan ekan, 3 yosh bo'lak. Ya shajarasi keltirilgan, vaksinalar qilingan. Vaksina qilingan haqida ma'lumotlari bor mana. Yaqinda o'zimiz vaksina qildik. Hamma yo'q, gripp stadiumi ham hamma yo'q qilingan. Zot qanaqa? Zotini ham so'radim. Zot toza slavskiy aka. Toza slavskiy. Ko'rib turgan bo'lsangiz, ota-enasi, bobolaridan, hamma momolaridan tortib hamma slavskiy bo'lib kelyapti. Na yaxshi. Toza slavskiy. To'klari joyida, hamma yo'q zo'r. Yaqinda menga qildi o'zi. Mana shu otlarimiz akalar, yosh 3 yosh. Shu so'ravorasizlar, telefon qilib ekrandagi ko'rinib turgan raqamga. Toshkentdan shu Iskandar akamizni otlari bular, toylari. O'tgan safar ham chiqarganmiz, o'zlaringiz ham bilasizlar. Hech kimda aldamaydi, hammasi ishonarli. Kelib turib, olib ketaverasizlar agar ma'qul bo'lsa. Qashqadaryo, Surxondaryo taraflarga oladigan bo'lsa, mana shu yoshligidan olib tayyorgarlik qilib qilsalaringiz bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo otlariga moslashtiramiz desalaringiz. Mana shunaqa yangi yosh toylardan olib turib, ishlatsalaringiz, o'rgatsalaringiz bo'ladi. Kanalimizdan uzoqlashmangizlar, Hilolning o'z YouTube kanaliga a'zo bo'lingizlar. Iloji boricha gruppalarga tarqatib tashlangizlar. Oluvchilar bo'lsa, Iskandar akadan kelib, otxonasiga ham olib turib ketaveradi. Shu yerda dagorni qilib. Hammalaringizga rahmat. Ha! Go! Bu da.